Mana aziz yurttaşlar, bugün 13 dekabr, davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz chiqib ketadi. Bu turgan joyimiz hozir stoyanka bu. Mana shu avtobuslarimiz soat 6 da vokzalda kirib borib, hamyurtlarimizni Toshkentga qarab olib ketadi. Qo'yamiz. Bu turgan joyimiz stoyanka bu, avtobusda turadigan stoyankasi. Lekin mana shu avtobusimiz nasib bo'lsa mana shu kun 13 dekabrga yo'lga chiqadi. Uzoq yaqindan keladigan akukalar, agar kimdan kimga bilet kerak bo'lsa, mana shu ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Mana avtobuslarimiz Uztrans kompaniyasi avtobuslari. Mana avtobuslar Uztrans kompaniyasi avtobus Lans. Kimga bilet kerak bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar. İsmim Jahongir, ko'rsatib qo'yaman. Mana shuni birimga WhatsApp bor. WhatsAppdan bemalol o'zimga qo'ng'iroq qilib, biletni bron qilsangiz bo'ladi.